Mana badanni junini yo'qotasiz, брат. Badaningizdan jun o'sguncha ham yuravermang. Ja endi haligi erkak kishi maymundan sal farq qilsa bo'laveradi desanglar, endi ja bunchalik farq qilib endi chichivermaylik unaqa qilib. Qani, nariyoqqa qarab turingchi. Huning, брат, huning. Umuman modaga to'g'ri kelmaydi. Bo'ylovingiz qolsa bo'ladi. Jigarim, endi bagaj tekshiraylik a siz bilan. Mana shu yerda turing. Uzr, akalar, endi xizmatchilikda mana shunaqa ko'p anaqa bo'lib qolamiz, endi tekshirishimiz kerak. Bobek, sen mana shu yerda tur, tayyor tur, startga tur. Siz ham mana shu yerda turib turing, hech qayerga qochmay turing. Hozir men sizga nimadirlar sinab ko'rmoqchi bo'laman-da, mana shunaqa man. Bu nima dori? Og'zingizni ochingchi. Kecha sensiz yotolman, seni boshdan otolman, beshom gelmedi. Bobek, tayyormisan, jigarim? Hozir, aka, hozir, hozir. Bobek, bos! Bobek eplolmasa o'zim otib yuboraman deb turdim. Bo'ldi, Bobek, bo'ldi, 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 ja ko'p tishlama, bo'ldi, yetadi, yeta, bor, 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 bor. Kapot ustiga shunday yotingchi aka. Mana shu yerda yoting. Mana shu yerda yot. Aytib, yana senlarga dars olsin. Agar nito qiliq qilganingni qilib tashlayman.